Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bu videoda sizlarga UzMobile aga sim kartingiz bo'lsa, shuni detalizatsiyasi, ya'ni sizga kim qo'ng'iroq qildi, yo'masa siz kimga qilgansiz, telefoningizdan saqlanib qolmagan bo'lsangiz, kimdirdi nomerini shuni topishingiz mumkin, yo'masa sizga g'ashingizga tegib, yo qaysidir o'rtog'ingiz hazillashib telefon nomerini yashirib telefon qilib har xil qiliqlar qilgan bo'lsa yoki qanaqadir hazillashgan bo'lsa, shularni qana qilib ochib olishni ko'rsataman. Xo'p, buni eslatib o'tishim kerak. Agar hozir menga zasekreching qilib, men shu zasekrechingni hozir ochishim kerak degan bo'lsa, ochilmaydi. Shuni eslaringda qolsin. Nimaga ochilmaydi? Muddati bor o'zi qonun qoidasi bo'yicha 3 kundan keyin ochiladi. Bugun menga bugun telefon qildi. 3 kundan keyin shu vaqt eslab qolasizlar. Misol uchun bugun mana 10:48 menga telefon bo'ldi. Xo'p, 3 kundan keyin ko'raman 10:48 da kim qildi ekan deb ko'rsam, o'sha joyda nomer ochiq holatda ko'rinadi menga. Qaytdan tortishni ko'rsatib beraman oldin. Xo'p, Play Marketdan UzMobile deb yozamiz. My UzTelecom turibdi, mana open turibdi, men o'zi telefonimga yuklab olganman. Ochamiz shuni. Bu o'zimning nomerim. Xo'p, bu yerda mana holatini ko'rish mumkin. Tungiga 1 GB, kunduzgiga 60 GB. Xo'p, 78 daqiqa qoldi. Ha, SMS 260 ta SMS ekan. Tarifi milliy 10. Xo'p, endi biz asosiy nimaga o'tishimiz kerak? Mana bu yerda xarajatlar turibdi. Shunga bosamiz. Xo'p, sanani tanlang deyapti. Sanani tanlaymiz. Xo'p, xohlasangiz bugun deb bosasiz. Bugunni o'zini ko'rishingiz mumkin. Xohlasangiz oxirgi hafta 7 kunlik, xohlasangiz oxirgi oy, ya'ni 1 oylik. Yo'masa sanani tanlab, qaysi oydan qaysi oygacha ko'rib olsangiz bo'ladi. Masalan, uchun oxirgi oyda bosamiz mana. Xo'p, mana 6-oktyabr bu yerda nomer turibdi. Bu nomerlarni sizlarga ko'rsatmayman. Xo'p, shuna qilib ko'rib olsangiz bo'ladi. Bu yerda kiruvchi sizga telefon qilgan bo'ladi. Chiquvchi meni telefonimdan boshqa nomerga telefon qilganim bo'ladi. O'z strelkasi bor mana. Strelkani ko'rsataman. Pastga qaragan kiruvchi, tepaga qaragani chiquvchi. Xo'p, bu yerda sobshenie turibdi mana. Google'dan kelgan ekan, kiruvchi bo'lib. Xo'p. Shuna qilib ko'rib olsangiz bo'ladi. Endi mana bu yerda tepada o'zi sortirovka turibdi. Abonent to'lovi turibdi. Birinchida shuni bosamiz. Mana abonent to'lovini bossak, 2-oktyabr kuni 15 ming pul yechgan ekan. Endi o'chirib turib, qo'ng'iroqlar. Mana faqat qo'ng'iroqlar. Xolasiz xabarlar mana. O'sha SMS xabarlar bular. Xo'p, endi boshqalar deyapti, boshqalar. Xo'p, podpiski Telekom aka. 2-oktyabrga podpiska bo'lgan ekanmiz, lekin pulli emas ekan. Xo'p, yerdan chiqamiz. Ana endi sanani tanlashni bosamiz. Bu sanani tanlash qanaqa? Masalan, 1-oktyabrni bosamiz, orqaga qaytamiz. Orqaga mana 21 avgustgacha qaytyapti. Shuni bosamizda. Xo'p, mana bu yerda 21 1-oktyabr deb shuni bosamiz mana. Qizil bilan chizib ko'rsatay. Xo'p, shuni bosayotgan bo'lsak, bizga 21 avgustdan 1-oktyabrgacha bo'lgan o'sha tafsilotlarni ko'rsatadi. Bu UzMobile'da keyingi videolarda xudo xohlasa sizlarga o'sha mobile Mobi o'zmi qaysidir kompaniya Mobi o'zi ko'rsataman. Undan keyin xo'p, Beeline'ni ko'rsataman. Yana Yusel bor. Yuselni ham sizlarga o'sha oson qilib video qilib ko'rsataman. Hozircha videomiz shu edi. Keyingi videolarda yoki efirlarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Albatta fikrlaringizni izohlarda qoldiringlar. Kanalga obuna bo'lgan bo'lsalaring, like tugmachasini bosib qo'yinglar.